Assalamu alaikum, hurmati dostlar, Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview kanallariga xush kelibsizlar. Men yonimda Azimjon, bu yigitni yaxshi taniysizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz bundan oldin aynan Azimjon bilan birga shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida Nyu-Yorkda aqlli uylar sistemasini sizlarga ko'rsatib bergan edik, chunki Azimjonning kompaniyasi bu yerda Nyu-Yorkda aynan shu narsa bilan shug'ullanadi. Videoni oxirida konkurs e'lon qilgandik va konkurs shartlariga ko'ra sizlar bir nechta skrinshotlarni yuborishingiz kerak edi menga va Azimjonga hamda aqlli uylarni sistemasini takomillashtirish uchun o'z g'oya va qiziqarli fikrlarni qoldirishingiz kerak edi. Afsuski, hamma ham topshiriqni to'g'ri tushunmabdi. Faqatgina skrinshotlarni yubordi ko'pchilik, lekin bu topshiriqni tushunganlarning soni ham yetarli darajada va juda bir qiziqarli fikrlarni oldik. Shuning uchun sizlarga hozirda ushbu konkursning natijalarini e'lon qilamiz va bir yaxshi yangiligim bor. Esingizda bo'lsa, biz g'olibga Samsung X10 na Galaxy X10 telefonini sovg'a qilish kerak Azimjon va shunchalik qiziqarli javoblar ko'pki, hattoki 2-3 o'rinni ham Azimjon bilan maslahatlashgan holda, demak, kirdik va 2-3 o'ringa maxsus bir kalitga gadjet. Shunda gadjetda Bluetooth gadjet kalitlarga ilinadi va kalitingiz agarda xudo ko'rsatmasin yo'qolib qolsa, u kalit siz bolangizda bo'lsa yoki demak, biror uy hayvoningizda bo'lsa ham, bemalol telefon orqali uni qayerdaligini bilib olishingiz mumkin. 2-3 o'ringa shunday sovg'alar beriladi. Mana endi esa Azimjon, eng kutilgan daqiqalar. Birinchi o'rinni kim egalladi? Birinchidan familiya ismini o'qib bering va ularni yozgan fikrlarini ham. Maylimi? Da. Demak, birinchi o'rin yo'q. Uchinchi o'rindan ham yo'q. Hozir men birinchi avvalo bu hammaga rahmat deyman. Juda yaxshi qatnovchilar edi. Ularni hammasini o'qib o'tirish qiyin bo'ladi. Vaqt kam. Nodish Umarova, Nodirbek Nurmah Mamedov juda yaxshi javoblar javob bergan. No, biz bir 3 kishini tanladik. Okay, lekin har bir sizga yuborilgan fikrlarni siz o'qib chiqdingiz. Albatta, albatta, hammasini o'qib, hammasiga javob berib, ko'p kishiga biz yozdik. Nima usuliga bo'lsa. Ko'pchiligiga siz javob berishga ulgurmadingiz, lekin bu narsa shart ham kirmas edi. Siz ularni yuborgandan o'qib chiqdingiz asosiysi. Albatta, albatta, hamma o'qib chiqdik har bittasini. Birinchi o'rinni biz Rahima Pulatovaga taqdim etdik. Bu qizimiz juda ko'p 3-ta 4-ta yaxshi fikrlar yuborganlar. Bu damlarda bu qari odamlar uchun spetsial smart tizimlarni razrabot qilgan, oyna ochishlar bo'yicha yomg'irda, boshqa sharoitlarda yopilishini avtomatikki en asosiy bolalarga va yosh qarilarga qiynalib yurgan odamlar juda ko'p ideyalar bergan, qulayliklar bergan. Okay. Demak, birinchi o'rinda Rahima Pulatova. Rahima Pulatova. Biz sizni tabriklaymiz. Demak, sizga agar siz ko'rib turgan bo'lsangiz, shu videoni siz Azimjonga o'sha qanday murojaat qilgan bo'lsangiz, yana o'sha yerdan yozing yoki Azimjonning o'zi sizga hozirning o'zida javob beradi va kontaktlar bilan almashib sizga qayerga o'sha telefonni demak olib kelib berishlari kerak. Qaysi shaharga, qaysi viloyatga, qaysi davlatga shuni sana aytsangiz, demak Azimjonning komandasi albatta bilan sana bajaradi. Albatta. Demak, endi ikkinchi o'rinda, bizda Vesola Nishanova. Bu kishi planshetlarga bo'lak katta televizor oldida o'tiradi va bu yerda qo'ng'iroq bo'ladi. Sizni bu yosh bolalar uchun hozir planshetlarga ko'p bolalar berilib qolgani uchun yaxshi ota-ona bilan bolalarni o'rtasiga shunday smart tizim razrabot ishlab chiqishni taklif etganlar. Bu takliflar juda yoqdi bizga. Biz bu takliflarni daje birikda joylarga raspredlojeniye qildik. Okay. Demak, Vesola Nishonova. Vesola Nishonova. Agarda bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, demak, Azimjonga yana bir bor xat yozing. Qana qilib murojaat qilgan bo'lsangiz, mana shu konkursda ishtirok etayotgan paytingizda yoki bugunning o'zida, demak, sizga Azimjonning o'zi SMS yozadi va murojaat qiladi. V
va uchinchi o'rinni e'lon qilish payti yaqinlashdi. Marhamat. Bu Nodish Umarova. Juda bir aqlli qiz. Biz tushunamiz bo'yicha o'sha yaxshi takliflar berdilar bu basseynga suvni ifloslanmasligi uchun va har xil sharoitlar uchun yaxshi takliflar berdilar. Shuning uchun Nodish Umarovani tabriklaymiz. Bizdan yaxshi bir gadjet, bu juda foydali narsa. Chunki bir nimani odamlar yetiradi, bu to'rtta kaletta emas, ko'p narsaga ishlatsa bo'ladi. Bu sumkaga, ryukzakda, boshqasida bu hamma narsani telefon chirish telefon orqali kimdir o'g'irlab ketsa sumkani o'g'ri bilan birga topib beradi. Obязательно. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Ishlaringizga omad, katta rahmat sizlarga. Sizga Modabeyga katta rahmat. Juda bir nima deydi uni? Kerakli. Kerakli. Konkurs bo'ldi. Konkurs bo'ldi. Hammani tabriklaymiz. Biz ham xursandmiz. Sizga ham katta rahmat, Azimjon. Menimcha bunaqa konkurslarni ko'proq o'tkazib turganimiz yaxshi. Siz yuboradigan telefon yoki gadjet sovg'alar bu albatta yaxshi, bu zo'r, lekin biz qilayotgan va tashkil qilayotgan konkurslarning asosiy maqsadi bu bizni tomoshabinlarda, qolaversa bizni podpishchilarda aynan fikrlash doirasini ko'rmoqchimiz va mana shu fikrlash doirasi qanchalik keng bo'lsa shuncha yaxshi. Angliyada bu narsani thinking outside of the box deyishadi, ya'ni non-an'anaviy fikrlash deyiladi. Shu narsa qanchalik zo'r bo'lsa, demak shunchalik bizni millatimizga, bizni xalqimizga, qolaversa bizni davlatimizga ham juda katta plus bo'ladi. Lekin bunisiga yana qanaqadir bir priz bo'lsa ham, telefon va har xil bluetooth gadjetlarga o'xshagan unda nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Obязательно rasmlaringizni yuboringlar, как olganlaringizdan keyin biz bir xursand bo'lamiz sizlardan. Ha, iltimos, o'sha sovg'alarni olgandan keyin rasmga tushirib, o'sha sovg'ani olgan holda Azimjon o'ziga yuboringlar, men ham ko'ray shuni sizlar, men ham ko'nglim tinch bo'lsin. Shu, demak, hammasi halol va to'g'ri bo'lganidan men 100% demak, ishonchim komil bo'lishi shart. Hech qanaqa tanish bilish, korrupsiya bo'lmagan holda. Demak, yana bir bor sizga katta rahmat. Katta rahmat. Yana bunday konkursda bo'ladi degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda bizning kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, eslatib o'taman, biz yangi ikkita kanal ochdik, ularga ham obuna bo'lasiz degan umiddaman. Demak, bu Mr. Otabek TV siz ko'rib turgan, Mr. Otabek Times bu, demak, Mr. Otabek TV da siz ko'rishga ulgurmay qolgan videolar va Mr. Otabek Interview. U yerda siz faqatgina eksklyuziv intervyularni ko'rasiz xolos. Bizning televideniyada ruxsat berishmagan intervyularni, demak, o'sha yerda to'liq variantini bemalol ko'rib, tomosha qilib, o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Demak, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor, o'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, u tugmachada yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, uni oldida demak qo'ng'iroqcha ham bor, uni ham agarda bosib qo'ysanglar, har safar sizlar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Demak, Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview kanallarida yangi video qo'yildi deb. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview kanallarida. Qolaversa Nyu-Yorkda Smart House'larda ko'rishganda Smart Otabek Mahkamov. Rahmat. Ishlagan. Ko'rishguncha. Salomat bo'linglar. Salomat.